Chiqdi, bir palvon chiqdi. Mana shu chapan agar utdingiz, sizniki. Ayting, bu yerga qaysi challenge berasiz, ayting do'stlarga. Bu ba'zi menikida. Kallasi odam bo'lsa chiqsin. Do'stlar, ko'rasizlar, bir palvon chiqqan va majlisni mana bu chakasiga ham g'ubun gaplar bordir. Qavaradan maydonga axtarib berishidan ko'p polvonga o'xshay bilaman, nima ololsammi, ololmasammi. Tavakkal vaqtida men ham Qidir polvon zotdan mana shundan bir qapas olaman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Baxay borsiz. Baxay borsizmi? Do'stlar, hamdonlar yaxshimidi? Yaxshi. Baxay borsizmi? Joningiz jo'rmi? Baxayr bo'ling, salomat bo'ling. Ana Polvon aka, Qur'on ichiga mening mehr muhabbat qo'yingizlar. Ha. Har qaysidan utdilangiz, buni sizga bermaydi. Ha. Ikkalangiz olishasizlar. Men nima olchaman? Olishadi bu kishi. Bunaqa qavrazini qarang, aynan unaqa o'tib ketdi, ha? Bu kishi olishadi, agar o'tdingiz, jelakda olasiz. Tushundingiz? Hozir so'rashib qo'ying, keyin maydonga chiqdingiz, so'rashasiz. Ana endi men tayin qilaman, sizlar da olishasizlar baxayr. Buni chakka olib borib qo'yaman, do'stlar. Bering Bu mana. yerga qo'ying, bu yerga qo'ying. O'tdingiz, sizniki. Ha, omadasizlarmi? Omadamiz. Kim? Men Men nima? bir ikkita do'stlar chiqsin, bular belni baylasinlar. Men nima olchaman? Haya, bular sizmi olishadi? Shu kishi. Haya. Shu kishi. Haya, shu kishi. Shu kishi nima olchadi? Haya, shular o'zi. Baylan bellarni. Yara ayirma Ismoilni. Olish, men baylaman. Bu xudo o'zi chiqdi. Onangni Ismoilmaydi. Bo'lg'im bilagini ko'ra, qorni ko'ra. Bo'lsa nonni polvoni bo'lsa. Sen non polvonisan. Sen non polvon. Bo'lsa u nonni polvoni bo'lsa. Bu xudo chiqib turadi. Yirtolmay eshitmoqmaydi. Ey, qo'llarini Hey, haligi solib bor. Ha? Ha. Olsun, buni chiqib turadi. Hojizlar. Ana endi bir nafar dovar chiqsin, xabarlarni olishtirsin. Men tartib olishiga tushunaymi? Bir siz turganglar. Olishmi, olishmi? Olish eshitmoqmaydi. Polvon aka, mana bergan. Jonjon. Qorinni ko'ring, boqida qorin. Nonga Keling bergan. Ha, ko'p yeb. Polvon aka, keling. Olish. Polvon aka, keling. To'xtang, bundan to'xtang. Man boshliq bo'lmasin. Batavr bo'lsinki, avg'ur bo'lmangizlar. Uch qafas olish oladi. Aya. Aya. Ojbosh yuribdi. Davr, mana asl polvon bergan, asl polvon. Asl polvon bergan. Polvon shuni qilmay meni olibdi. Davorni olibdi. Shuni qiling. Aylan. Aylan. Uradimi? Shunaqa tormasin, tormasin, tormasin. Bojbo tormasin, ha? Al, tormasin. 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 Voy, bunaqa men to'ygan. Zodingni bayon qil, kimsan? Men Qidir polvon zodaman. Men Qidir polvon zodaman. Shu Hazarbog' Qidir polvon. Ana shu Azarbog' Qidir polvon. Asli uni kunnasi Ko'rquduqdan. Qidir polvonni zodaman men. Sen asaling to'rtaka menni olsang. Nusha xo'janing. Agar bo'li zotdan bo'lmasang, bobojoning edi. Hay bola. No'sha Men ham yo'li qan ekanman. Yoshi chegan halol bo'lsin seni. No'sha kujonim. No'sha kujonim. Agar millatay. Agar shu Xidir polvonni nevarasi bo'lmasa edi, vaq bo'lgan edi. Ko'p rahm dilmaqay, rahm qildim. Nimani qulog'i ayting, qaysi chekmanda hali menga berishmi? Chekmanda. Nima qiling, jo'g'atim, men uchun tayyor odam tag'in abri kelmasin. Xo'sh, chaqman sizniki. Ha? Chekman sizniki. Tayyor qoldi. Ko'k nafar ekansiz vaqtida. Ey, duo qiling bobongizni xoma. Bo'ldi. Lekin Bo'lmasa bugun olg'a bor. aya qo'rqyapchilarga ayting tag'in men olmasin. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Rahm qilmayman, biz sizga rahm qildim.